sahobalar aytadilar. Payg'ambarimiz alayhissalatu vasallamning ko'zlari nihoyatda go'zal edi. Qop-qora edi, katta edi. Payg'ambarimiz juda uzoqdagi narsalarni ko'rardilar. Juda ham uzoqdagi narsalarni ko'rardilar. Ko'rayotgan joylardagi narsani eshitardilar ham. Gaplarni qarang. Payg'ambarimiz oldini qandoq ko'rsalar, orqani ham shunaqa ko'rardilar. Payg'ambarimiz kunduzi qanaqa ko'rsalar, kechqurun ham shunaqa ko'rardilar deydilar. Ketida aytadilar. Payg'ambarimizning muborak kipriklari uzun nayza kabi edi. Hazrati Payg'ambarimizning muborak qoshlari yoy simon qalin o'rtasi tutashmas edi. Hazrati Payg'ambarimizning muborak burunlari qirra burunlik edilar. Payg'ambarimizning katta og'izlari o'zlariga yarashimlik edi. Tishlari esa durtdek tekis edi. Mufallajal asnon degan so'zni